Qorako'l shahridagi Ketmentobo qishlog'ida 4-yanvarda Qamborota GES hududida joylashgan Norin GES ochiq aksionerlik jamiyatiga qarashli 2 qavatli 18 xonadonli yotoqxona yonib ketgan. Bu haqda Favqulodda holatlar ministerligining matbuot xizmati bildirdi. Yotoqxona 1980-yili foydalanishga topshirilgan, unda Norin GES ochiq aksionerlik jamiyatining 4 nafar ishchisi yashagan. Biroq yong'in sodir bo'lgan vaqtda bu yerda hech kim bo'lmagan. Yong'in maydoni 154 kvadrat metrni tashkil qiladi. Buni bartaraf qilishga Favqulodda holatlar ministerligining yong'in qutqaruv bo'limi jalb qilinib, to'liq o'chirilgan. Yong'in sabablari dastlabki ma'lumotlarga ko'ra elektr vositalaridan noto'g'ri foydalanish sababli chiqqan deb taxmin qilinmoqda. Hozirda keltirilgan zarar hisoblanmoqda. Qadamjoy rayon ichki ishlar boshqarmasida ishlagan militsiya kapitani Feruz Turg'unbayevni O'shda kaltaklanishi bo'yicha tekshiruv davom etmoqda. Militsioner 4-yanvar kuni O'sh shahar sudining yonida kaltaklangan, uni qotillik moddasi bilan qamalgan fuqaroning yaqinlari urgani aytilmoqda. Ma'lumotga ko'ra, 20 yilga ozodlikdan mahrum qilingan jinoyatchining ishini Turg'unbayev tergov qilgan. O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasidan Azadlikka xabarlashicha, kaltaklangan militsiya xodimi tergov vaqtida jinoyatchini qiynoqqa olganlikda gumonlanib, sudga kelgan vaqtda shunday holatga duch kelgan. Unga hujum qilingan voqeani Sulaymon Tog' hududiy militsiya bo'limi tekshirmoqda. Qirg'izistonda ko'chmas mulk va ko'chma mulkka bo'lgan soliq 2 barobarga qimmatlashishi mumkin. Iqtisod ministrligi soliq kodeksiga o'zgartirish kiritishni taklif qilmoqda. Agar qonun loyihasi amalga oshsa, budjetga soliqning bu turidan qo'shimcha 500 million so'm tushadi. Unga ko'ra, yili yangi avtomashinalar soliqni 2 barobar ko'p to'lashadi. Turar joylar 200 kvadrat metrdan boshlab to'lash kerak. Ular maydoniga qarab 3000 so'mdan 30 ming so'mgacha soliq to'kishadi. Soliq kodeksiga o'zgartirishlar kiritishni Iqtisod ministrligi taklif qilmoqda. Hozirda qonun loyihasi hukumat muhokamasiga yuborilgan. Taklif qilinayotgan loyiha bo'yicha ko'chmas va ko'chma mulkka bo'lgan soliq 2 barobar ko'tariladi. Turar joylar 200 kvadrat metrdan oshgan bo'lsa soliq to'kadi. Mazkur ko'lamdagi uylarga bo'lgan to'lov 3000 so'mni tashkil qiladi. 200 kvadrat metrdan 300 kvadrat metrgacha bo'lganlar 12600 so'm, undan yuqorilar esa 33600 so'm to'lash kerak. Uylar yashovga uylardan bu bayağı işkerlikke baylanışıp qalgan uylar, yashov uylar. Oşolorga kvadraturası 200 kvadrat metrge çeyrinkilerge 0,135 пайыз ошо салыктын базасы ошондой болот. Yengil avtomashinalarga bo'lgan soliq ularning chiqarilgan yiliga qarab olib boriladi. Yili yangi transportlar soliqni 2 barobardan ham ortiq to'lashi mumkin. 2.5 hajmdagi 5 yilgacha bo'lgan avtomashinalarga 5000 so'mdan to'g'ri keladi. Bu vaqtgacha mazkur hajmdagilar 2500 so'mdan to'lashgan. 10-15 yilgacha bo'lgan avtomashinalar 3000 so'm, undan yuqorilar esa 2250 so'mdan to'laydi. Yuqoridagi to'lovlar har bir hududda turlicha olib boriladi. Bulardan her bir zonanın özünün koeffisientleri var. Şöyle özlerinin koeffisientlerini alıp karışat. Koeffisientler o şaharında yani başka yerlerde özlerinin koeffisientleri var. Rayonlu koeffisientler bardığına bugün değiştirici koeffisientler alanı alıp o şaharı hesaplayıp kurs olurdu. Mendeki dayar materyallığına aittim de hazır şunlar gibi. Atak her bir yerlerde özünün rayonlu koeffisienti zonası bardığı dayın. Agar qonun loyihasi amalga oshadigan bo'lsa, budjetga soliqning mazkur turidan qo'shimcha 500 million so'm mablag' tushadi. Turar joylardan yiliga 50 milliondan ortiq mablag' tushsa, avtomashinalardan 4500 million so'mdan mablag' tushadi. Taklif qilinayotgan qonun loyihasi ham budjetni ko'tarish bo'lib hisoblanadi, biroq fuqarolarning ko'pchiligi ko'chmas va ko'chma mulkka bo'lgan soliqning ko'tarilishiga qarshi. To'lay bor, to'lay olmay turganlar bor, endi de kishiga qarab qo'ysa yaxshi bo'ladi. Rossiyadan азыр акча келбей калды. Үйлөр курулбайт турат. Курулган үйлөр сатылбайт турат. Анан кийин ошол үйлөргө салык бер десе айылдагы ата-энелери кайсы акчасын төлөйт? Эл өзү жашап атат, өзү аракет кылып атат. Мамлекеттен эч ким элге жардам жок азыр. Taklif qilinayotgan qonun loyihasi Rossiya va Qozog'iston respublikalarida tajribadan o'tgan. Ularga nisbatan soliqning miqdori 7-8% kamroq bo'lmoqda. Iqtisodiy tahlilchi Mirlan Ubaydullayevning so'zlariga ko'ra, ko'chmas va ko'chma mulkka bo'lgan soliqning ko'tarilishi hozirgi zamon talabi. Biroq iqtisodiy inqirozda 2 barobarga ko'tarilsa, xalq qiynalib qoladi. Shuningdek, mexanizmlari hali yaxshi ishlab chiqilmagan. Soliqni yili yangi avtomashinalarga emas, eski yilda chiqarilganlarga bahona qimmatlatish kerak, deydi u.
атуулду кыйнап атабыз салыкты. Биз мүмкүнчүлүк болушунча жаңы машинени эгер киргизе турган болсок, ага салык төмөн болуш керек да өзү негизи. А эскилиги жеткен автотранспортту жок кыла турган жок кылуу маселесин ойлонсок, анда мыйзамдуу жолу бул ставкаларды жогорулатыш керек. А бизде тетирисинче болот. Эски машинеге салык ставкалары төмөн, дагы жаңы машина автомашиналарга салык ставкалары жогору болот да. Бул да ойлоно турган маселе. Statistika bo'yicha Qirg'izistonda 800 ming avtomashina bor, ularning 70%ini yili eski. Iqtisodiy tahlilchilarning so'zlariga ko'ra, agar yili yangi avtomashinalarda soliqning narxi ko'tariladigan bo'lsa, unda ularning o'lkaga kirishi ham kamayadi. Yili eski transportlarning narxi taxminan 7-8%gacha qimmatlashishi mumkin. Eslatib o'tsak, hozirda ko'chmas va ko'chma mulkka bo'lgan soliq 2006-yilda qabul qilingan narx bo'yicha olib borilmoqda. Madina Ulug'bek qizi Nazgul Oxun va Munar Arzbek o'g'li intimoq. Ma'ruf ministerligi o'quvchilarning bilim sifatini baholash tizimini yaxshilovchi xalqaro dasturda ishtirok etayotganini mazkur mahkama bildirdi. Ma'lumotga ko'ra, ministerlik mazkur dasturga UNESCO va Brookings instituti bilan birgalikda ishtirok etmoqda. Bunda Qirg'iziston 112 davlatning 15-qatorida turib, bu o'lkalar Learning Champions deb ataladi. Dastur madaniyat, kommunikatsiya, matematika va texnologiya tarmog'ini o'z ichiga olgan deb aytiladi bildiruvda. Ministerlik o'qitish usullarini analiz qilish o'lkadagi bilim berishning sifatini yaxshilashga yo'naltirilganligini ta'kidlaydi. Fuqarolar yer uchastkasini olgandan keyin 3 oy ichida uni to'sib olishga va 3 yil oralig'ida qurilishni to'liq bitirishga majbur. Belgilangan muddatda qo'yilgan shartlarni bajarmay, soliq to'lamasa yer uchastkasi qaytarib olinadi. Bu haqda Qorasuv rayon arxitektura boshqarmasining rahbari Nuralla Ammatov bildirdi. 161 to'lqinidagi normalizer eshitirishining mazkur haftadagi sonida Qorasuv rayonining yashovchisi Inamxon Egamberdiyevaning yer uchastkasi 2 odamga berilganligi to'g'risidagi masala aks etdi. U 8 yil avval mazkur rayonning Savay qishloq hukumatidan yer uchastkasi olgan. Keyin yerni ro'yxatdan o'tkazishga borganda uning yer uchastkasi boshqa odamga berilganini aytishgan. Intimoq radiosining bugungi eshitirishida mazkur masalani hal qilish yo'llari ko'riladi. Eronda Saudiya Arabistonining faoliyatiga qarshi norozilik namoyishlari davom etmoqda. Tartibsizliklarning kelib chiqishiga Arabistonda terrorchilikda ayblanib o'lim jazosiga hukm qilingan shiya vakillarining o'limi sabab bo'lgan. Hozirda Saudiya Arabistonining Erondagi elchisi olib kelinib, ikki o'lkaning diplomatik aloqalarini to'xtatgani e'lon qilindi. Batafsil navbatdagi lavhada tanishasiz. Saudiya Arabistoni Tehrondagi Saudiya elchixonasiga qilingan hujum ortidan Eron bilan diplomatik aloqalarini uzgan ma'lum qildi. Ikki davlat aloqasi Saudiya Arabistonida shiyaning 47 vakili terrorchilikda ayblab qatl qilishga mahkum etgandan keyin vaziyat keskinlasha boshlagan edi. Ular orasida taniqli shayx Nimr Bakir an-Nimr ham bor edi. We are determined not to allow Iran mamlekatini qovupsizligimizni buzuvga. Bizdin ulkada je bo'lmasa qo'ng'ish ulkalarda terrorchilik ishmerdigin yurgizuvga yo'l bermaymiz. Shu bilan birga Arabiston vaziri Eron elchiligiga davlatdan chiqib ketish uchun 48 soat vaqt berganini qo'shimcha qildi. Shayx Nimr Bakir an-Nimr Saudiya Arabistoni rahbari shiya vakillariga tazyiq o'tkazilyapti degan turli tanqidiy fikrlarni bildirib kelgan. U joriy yilning 2-yanvarida qatl etildi. Eron hukumati Arabistonni bu harakatlarini ulkan jinoyat deya baholadi. Siyosatgo'zaron o'ta uchun janglishib ketirdi. Har bir to'g'ilgan qonga javob beruv kerak. Saudiya Arabiyasining siyosatchilari jana biylik barini javob berishini unutmoqsizlar. Hozirda Eronda o'lim jazosiga qarshi norozilik namoyishlari davom etmoqda. Mitingga chiqqanlar Arabiston rahbariyatining rasmlarini yoqib tartibsizlik yaratishmoqda. Bu kabi aksiyalar Turkiya va Pokistonda ham tashkil etildi.